Mana 2019-yilda mamlakatimizda 378 ta ixtiroga patent berilgan. Bu afsuski past ko'rsatkich sifatida baholashimiz mumkin. Mana shu she'rni bilamiz, bevosita O'zbekiston xalq artisti Sheral Jo'rayev ijro qilgan, lekin ruxsatsiz tarzda mana o'sha Sanjay taxallusida faoliyat ko'rsatuvchi ijodkor tomonidan ijro etilishi. Karvon ko'rdim tuyalari buzlab kelar. Karvon ko'rdim tuyalari bozlab kelar, nor tuyada meni yorim rosa yig'lab kelar. Men o'ylaymanki, birinchi navbatda bu rag'bat yetarli darajada emaslik. Afsuski, mana shu norma ham amaliyotda to'liqonli ishlagan, umuman ishlagan yo'q desak ham bo'ladi. Afsuski, bizda bunaqangi statistikalar yuritilmaydi. Masalan, intellektual mulk O'zbekiston iqtisodiyotida qancha foizni o'rnini egallab turibdi? Tezroq bozorda egallash, tezroq iste'molchilar orasiga kirib borish nuqtai nazaridan biron bir mashhur bo'lgan brendni dan foydalangan holda o'zining mahsulotlarini ishlab chiqarishlar holatlari ko'p. Yaqinda Asahi O'z asoschisi Feruza Alayev ham o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifalariga murojaatini joyladi. Vaqt yetib keldi. Mualliflik huquqlarini buzganlik uchun tegishli tartibiy javobgarlik chorasini qaytadan ko'rib chiqish bilan bog'liq masala. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugungi mavzuimiz, biz suhbatlashadigan mavzu, jahonda juda yuqori qiymatli deya baholanadigan, lekin hali O'zbekistonda ahamiyati yetarli darajada anglab ulgurilmagan mavzu, intellektual mulk haqida bo'ladi. Suhbatdoshimiz esa Toshkent davlat yuridik universiteti o'qituvchisi, yuridik fanlar bo'yicha falsafa doktori, intellektual mulk huquqi bo'yicha mutaxassis Abdumo aka yo'ldosh bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizga dastlab suhbatimiz boshida intellektual mulk haqida qisqacha tushuntirib bersangiz, intellektual mulk o'zi nima, uning qiymati nimaga qarab baholanadi? Avvalambor assalomu alaykum. Rahmat avvalambor taklif qilganliklaring uchun. Intellektual faoliyat bu insonni ijodiy tafakkuri natijasida yaratilgan biron bir obyektga nisbatan aytamiz. Bu xoh mualliflik huquq obyekti bo'lishi mumkin, xoh sanoat mulki obyekti bo'lishi mumkin. Statistik ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, bundan taxminan bir, ya'ni 1970-yillar o'rtasidagi berilgan ma'lumotlarga ko'ra, nomoddiy aktivlar ulushi jahondagi barcha o'sha ham moddiy ham nomoddiy aktivlar o'rtasidagi jarayonda bor yo'q 17% ni tashkil qilgan bo'lsa, 2020-yilga kelib esa bularning ulushi 90%dan ortiq tashkil qilmoqda. Demak, shu ham qanchalik intellektual mulkdan ahamiyatligini ko'rsatib turibdi. Umuman olganda biz intellektual mulksiz bugungi kunda hayotimiz tasavvur qila olmaymiz. Har qanday holatda mana shu bugungi kunda mana sizlar bilan birgalikda siyomga ketayotgan jarayonda har bitta jarayonda intellektual faoliyat mavjud. Yoki siz bilan bo'layotgan hozirgi kundagi intervyuimiz ham mualliflik huquq obyekti sifatida, ya'ni intervyu sifatida xarakterlanadi. Demak, shundan kelib chiqqan holda intellektual mulksiz tasavvur qila olmasligini anglab yetishimiz mumkin. Endi buni aytishmoqchi bo'lganimiz qiymati nuqtai nazardan, ya'ni aytdikki, masalan, moddiy jismdagi biron bir egalik qiladigan mulk, masalan, avtomashina bo'lishi mumkin, uy joy bo'lishi mumkin. Bu kimga manfaatdor? Albatta, egasi manfaatdor topa, to'g'rimi? O'zini uzog'ini yengil qilishi mumkin yoki biron bir moddiy jismdagi nimadan qanaqadir bir daromad olish mumkin o'zini maqsadi. Endi intellektual mulkdan esa to'g'ri, nafaqat bu yerda o'sha uni yaratgan muallifi yoki o'sha huquq egasi, patent egasi manfaatdor bo'lishi mumkin. Balki intellektual mulkdan butun bir jamiyat kerak bo'lsa, insoniyat ham manfaatdor bo'lishi mumkin. Va o'z navbatida biz intellektual mulk bilan bog'liq siyosat yuritar ekanmiz, mana shu ikkita jarayonni xohlaymizmi yo'qmi olib borishimiz kerak. Bu yerda ham muallifni, ya'ni uni yaratgan shaxsning huquqlari hamda shu bilan birgalikda jamiyatni ham bu yerda undan nima deydi, bahramand bo'lish bilan bog'liq jarayonlarni inobatga olishimiz kerak deb o'ylayman. Bugun O'zbekistonda intellektual mulk huquqi muhofazasi va intellektual mulkni himoya qilish qay darajada tashkillashtirilyapti va jahon O'zbekistonning aynan mana shu boradagi ishlariga qanday baho beryapti? Rahmat savolingiz uchun. Haqiqatan ham dolzarb masalalardan bittasi deb o'ylayman. Albatta, ushbu savolga javob berishdan oldin birinchi navbatda muhofaza hamda himoyani alohida tasnif olishimiz kerak. Sababi ular o'zaro ayrim tushuncha hisoblanadi. Muhofaza degani intellektual mulkni yaratganingizdan boshlab uni to ro'yxatdan o'tkazganingizgacha bo'lgan jarayon. Ya'ni ro'yxatdan o'tkazish bilan bosqich, masalan, deylik, tovar belgisi deylik yoki biron bir ixtiro deylik, seleksiya yutug'i bo'ladimi? Mana shu jarayonda bilamiz, O'zbekistonda vakolatli organ bu O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi intellektual mulk agentligi. Mana shu agentlikdan siz o'rnatilgan tartibda
o'zingiz yaratgan o'sha biron bir intellektual mulk obyektingizni ro'yxatdan o'tkazdingizmi tegishli tartibda, ekspertiza jarayonlaridan o'tib boshqa jarayonlarda? Demak, endilikda bu muhofazaga olindi endilikda. Huquqingiz bor, qo'lingizda o'sha patentingiz, guvohnomangiz, tegishli muhofaza hujjatingiz bor. Himoya esa, himoya endi bu undan keyingi jarayon. Ya'ni endilikda o'sha intellektual mulk obyektingizni kimlardir beruxsat foydalanish holatlari ushlab turadi uchinchi shaxslar tomonidan. Yoki deylik, masalan, tijoratlashtirish jarayoniga olib chiqdingizmi, endi kimlardir tomonidan unga bir daxl qilish holatlari paydo bo'ladi. Aynan ushbu jarayonda himoya prinsipi yuzaga chiqadi. Ya'ni himoya prinsipi endilikda siz o'zingiz egalik qilayotgan mana shu intellektual mulkni boshqa shaxslardan nima qilish, himoya asos choralarini qo'llash holatda. Endi albatta O'zbekistonda muhofaza va himoya jarayonlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, shunga alohida to'xtalish kerakki, muhofaza bilan bog'liq jarayonda aytishimiz lozimki, bu ancha yaxshi O'zbekistonda tan olishimiz kerak. Milliy qonunchilik hujjatlarimiz umumiyanda, masalan, O'zbekiston intellektual mulk sohasida umumiy olib qaraganda, masalan, shu 15 ta xalqaro hujjatlari qo'shilgan bo'lsa, aynan mana shu patent huquqi yo'nalishidagi xalqaro hujjatlarda asosiy qoidalari milliy qonunlarimizdan o'rin olgan. Bu o'sha ekspertiza bilan bog'liq deymizmi, hujjatlar topshirish bilan bog'liq deymizmi, boshqa jarayonlar. Ya'ni muhofazada bizda bir anaqa yo'q. Aytmoqchi bo'lganimki, biron bir muammoli masalamiz yo'q. Himoyaga keladigan bo'lsak esa, himoya haqiqatdan ham ancha og'riqli masala deb tan olishimiz kerak bugungi kunda. Sababi bugungi kunda intellektual mulk sohasida muammo qaraydigan bo'lsak, O'zbekistonda himoya bilan bog'liq jarayonda bir sud amaliyoti to'liqonli bir shakllanmagan. To'g'ri, tan olishimiz kerak, masalan, tovar belgilari bilan bog'liq jarayonlarda anchagina ko'p. Lekin mana bu mualliflik huquqi bilan bog'liq deymizmi yoki sanoat mulki obyektlari bilan bog'liq jarayonlarda biroz bahsli. Undan tashqari so'radingiz, xorijiy davlatlar tomonidan O'zbekistonga bo'layotgan e'tibor aynan ushbu yo'nalishda haqiqatdan ham dolzarb bu masala. Mana yaqindagina aprel oyini oxirlarida Amerika Qo'shma Shtatlari savdo vazirligi tomonidan bular har yil chop etib boradi mana shu hisobotlarini. Ushbu hisobot Amerika Qo'shma Shtatlarining savdo sheriklari o'rtasidagi, ya'ni intellektual mulk qoidalariga rioya qilish holatini o'rganib borishadi. Buni endi biz ko'pincha o'sha hujjatni o'zida ham 301-doklad hisobot shaklida aytib o'tishadi. 301-hisobot deb nomlashadi. Ushbu ro'yxatda intellektual mulk huquqlarining buzilish holatlariga to'xtalib o'tilgan, xususan davlatlar kesimida to'xtalgan, O'zbekistonda ham bu boradagi masalalarga to'xtalib o'tgan. Afsuski, endi mana shu hisobotdan ko'radigan jihatlarimiz, bular asosiy jihatlarga to'xtalganki, birinchi navbatda huquqiy himoyani, ya'ni intellektual mulk obyektlariga nisbatan huquqiy himoyani yo'lga qo'yishda o'sha bojxona organlarini nazoratini kuchaytirish bilan bog'liq masalalarga to'xtalgan. Bundan tashqari mana shu litsenzion dasturiy ta'minot mahsulotlari bugungi kunda, masalan, hayotimiz tasavvur qila olmaymizda usiz dasturiy ta'minotlar. Siz bitta statistikani shu o'rinda aytib o'tib ketdi. Mana bilamiz, bugungi kunda butun jahonda COVID-19 pandemiyasi haligacha jarayonda, ko'plab davlatlar ko'rib turibmiz, haligacha lockdown holatidan chiqqan yo'q. 2020 yilda boshlangan bo'lsa, mana 2020 yil fevral oyini bir haftasi davomida, bir haftalik davomida, ya'ni bilamiz, mana shu pandemiya sharoitida hammamiz uyga qamalib qoldik, to'g'rimi? Iloji yo'q. Mana shu intellektual mulkning qanchalik ahamiyatliligini ko'rdik-da, kino ko'rdik, musiqa eshitdik, telefondan hali vaqtni o'tkazish maqsadida endi. Endi mana shunda 2020 yil fevral oyini bor yo'q bir haftasida o'sha dastlab bilamiz, ana Xitoy davlatida bo'ldi mana shu lockdown holati. Bir hafta davomida 2019-yilda butun davriga nisbatan o'sha dasturiy ta'minot mahsulotlarini yuklab olish 80%ga oshibdi. Bor yo'q bir haftadan oshdi. Bu juda katta ko'rsatkich. Demak, hali yuqoridagi fikrimiz, intellektual mulksiz bugungi kunda hayotimiz tasavvur qila olmaymiz. Demak, mana shu hisobotda ikkinchi masala aynan dasturiy ta'minot mahsulotlaridan litsenzion tarzda foydalanish bilan bog'liq masalalarga to'xtalib o'tib ketgan bo'lsa, bu yana bitta uchinchi masalani aytishimiz lozim. Bilamiz, mana O'zbekiston Respublikasi 2018-19 yillarda mamlakatimiz aynan mualliflik huquqi sohasidagi internet shartnomalarga qo'shildi. Mana shu internet shartnomalarda endilikda belgilangan majburiyatlar bor. Mana shu majburiyatlarni bajarilishi bilan bog'liq masalalarga alohida to'xtaldi va o'ylaymanki, mana shu belgilangan ushbu hisobotda yoki deylik boshqa bir, endi bu intellektual mulk shunaqangi bir jarayonki, bu yerda davlat ta'siri ham unchalik ham bilinmaydi, ya'ni bu yerda o'sha intellektual mulk yaratuvchisi bo'ladi, o'z-o'zidan jarayon ketaveradi. Faqatgina davlat tomonidan o'sha o'rnatilgan me'yoriy tartib qoidalarini to'g'ri yo'lga solib qo'yishi kerak bo'ladi. Ayniqsa bu mualliflik huquqida ko'proq ko'rinadi.
shu jihatdan o'ylaymanki, mana shu yuqorida aytganimizdek hisobotda belgilangan emas. Undan tashqari masalan o'zimizga ham ayon, O'zbekistonda masalan yashab turib biz bilamiz, ko'ramiz qaysi holatlarda huquq buzilish holatlari ko'p, himoya bilan bog'liq masalalarda umuman olganda afsuski, haqiqatan ham ko'plab bir qator muammolarimiz borligini tan olishimiz kerak. Albatta, bu borada ishlashimiz lozim deb hisoblanadi. Masalan, o'sha jamiyatda aynan intellektual mulk huquqi bo'yicha yetarlicha bilimga ega bo'lmagan odamlar tomonidan huquq buzilish holatlariga yo'l qo'yilayotgan holatlar haqida misollar keltira olasizmi? Amaliy, doimiy amaliy hayotda bo'layotgan misollar. Haqiqatan ham bizda bu masala ancha og'riqli masala. Masalan, amaliyotda e'tiborga qaratadigan bo'lsak, masalan, jamiyatimiz a'zosi bo'lgan o'sha elimiz ardog'idagi shoir Usmon Azimni qalamlariga mansub bo'lgan o'sha she'rdan, mana shu she'rni bilamiz, bevosita O'zbekiston xalq artisti She'ral Jo'rayev ijro qilgan, lekin ruxsatsiz tarzda mana o'sha Sanjay taxallusida faoliyat ko'rsatuvchi ijodkor tomonidan aytib ijro etilishi. Karvon ko'rdim tuyalari bo'zlab kelar. Arfiyada men yorim izlab kelar. Karvon ko'rdim tuyalari bo'zlab kelar, nor tuyada men yorim rosa yig'lab kelar. Bu holatda albatta muallifdan rozilik olinishi kerak, o'sha she'r muallifi, ya'ni shoirdan rozilik olinishi kerakligi. Bundan tashqari, masalan, oxirgi yillarda ancha bir yaxshi bir nima ketyaptiki, o'sha mualliflar o'zlarining huquqlarini talab qilishni boshlayapti. Xususan, mana yaqinda ko'rgan bo'lsangiz kerak, bevosita mana intellektual mulk agentligining bevosita yordami bilan o'sha artist, ya'ni ijrochi O'ktam Aliyev o'zini o'sha qo'shiqlariga nisbatan bo'lgan mualliflik huquqlarini himoya qilib chiqdi. Bu yerda o'sha uni qo'shiqlaridan foydalanganligi uchun o'sha Doston Ergashev ismli ijodkor tomonidan foydalanganligi uchun unga nisbatan ham ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi tegishli tartibda sanksiya qo'llanildi. Shu bilan birgalikda mana o'sha ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda anchagina bir keng ko'p muhokamalarga sabab bo'lgani fuqarolik tartibda. Ya'ni bu ham yaxshi. Afsuski aytishimiz lozimki, mamlakatimizda aynan muallifga yetkazilgan zarar uchun huquqbuzardan undirish bilan bog'liq tovon puli deymiz-ku, ya'ni o'ziga boy berilgan foydadan undirish bilan bog'liq amaliyot juda kam. Bu kabi jarayonlarning o'sishi albatta birinchi navbatda muallifni o'ziga naf keltiradi va albatta foydalanuvchilar ertaga mana shu intellektual mulk obyektlaridan, xususan mualliflik huquq obyektlaridan foydalanishda o'rnatilgan qoidalarga rioya qilishlariga olib keladi deb o'ylayman. Ko'p ziddiyat yuratdi. O'zimning intellektual mulkda oladigan bo'lsak, intellektual mulkda biz nazariy jihatdan qaraydigan bo'lsak, ikkita muhim nazariya bor, ikkita muhim yo'nalish bor. Bittasi ommaviy huquq nuqtai nazaridan qaraladi, ya'ni ommaviy huquq aytadiki, ko'proq mana shu yaratilgan intellektual mulk obyektlari jamiyatga ko'proq jamiyat bundan bahramand bo'lsin deyish degan bir nazariya ilgari suradi. O'z navbatida ikkinchi bir yo'nalish bor, ya'ni bu fuqarolik, ya'ni xususiy huquq nuqtai nazaridan bunda aytiladiki, yo'q ko'proq bu yerda o'sha mulk egasi, ya'ni biz aytamiz mana mutlaq huquq deymiz yoki eksklyuziv huquq tarzida ham deb nomlaymiz, ya'ni muallif mana shu asardan kimlar foydalanishini, qachon foydalanishini xohlasa ruxsat bersin yoki o'zini xohishiga qarab bundan cheklash bilan bog'liq prinsiplarni qo'llaydi haqiqatan ham. Endi litsenzion dasturiy ta'minotlardan foydalanish bilan bog'liq masala haqiqatan ham og'riqli masala. Yuqorida aytdik, bu o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari savdo vazirligining hisobotida ham alohida qayd etilgan, o'sha 2018-yilda aynan bilamiz, mana mamlakatimiz yuqorida aytganimizdek butun jahon intellektual mulk tashkilotini mana shu internet shartnomaga qo'shilish bo'yicha ishlarni amalga oshirgan edi. Mana shu jarayonlarda o'rganganimizda, ya'ni tegishli vazirlik idoralarining bergan hisobotlariga ko'ra, ushbu davrdagi statistikaga ko'ra deyarli 90% holatga yaqin jarayonda davlat organlari, muassasalar, tashkilotlar tomonidan litsenzion dasturiy ta'minotlardan foydalanish holatlariga qonunga rioya qilmasdan oldin foydalanish holatlari ko'p. Ya'ni litsenziyasi tarzida mana shu dasturiy ta'minot mahsulotlaridan foydalangan holatlari mavjudligi aniqlangan. Endi bir narsani ta'kidlashimiz lozimki, intellektual mulkdan foydalanish xohlaymizmi yo'qmi, jamiyatdagi aholini iqtisodiy daromadi bilan ham bog'liq deb o'ylaymiz. Ya'ni bu nazariy jihatdan shunga olib keladi-da, masalan, ko'plab rivojlangan davlatlarda agarda biz ularda ko'pchilik e'tiroz bildirib qoladiki, to'g'ri foydalanyapti, lekin aholini nima deydi, daromadi topayotgan puli mana shunga ularga nima amalga oshirishga imkoniyat tug'diradigan prinsip ham yo'q emas albatta. Lekin fikrimcha har qanday holatda ham muallifga nisbatan
hurmat bo'lishi kerak. Ya'ni biz buni intellektual mulk intellektual mulkka hurmat deymiz. Intellektual mulkka hurmat madaniyatini o'ylaymanki shakllantirishimiz kerak. Masalan, ko'p holatlarda amaliyotda shunaqada, ya'ni amaliyot bilan bevosita ishlayotganimiz uchun ham nazariy ham amaliyotda muallifdan agar rozilik olsangiz, ruxsat so'rasangiz, muallif o'zi ko'pincha rozi bo'ladi. Tekin haqsiz evaziga ham, ya'ni haq olmasa ham, rozilik holatlari ko'p uchrab turadi. Buni ko'plab amaliyotda ko'rganmiz. Shu nuqtai nazardan o'ylaymanki, har qanday holatda ham muallifdan o'rnatilgan tartibda rozilik olgan holda mana shu harakatlarni amalga oshirish kerak degan fikrdaman. Tushunarli. Intellektual mulk deganda birinchi o'rinda ko'z oldimizga ixtirolar keladi. O'zbekistonda ixtirolik darajasi qay darajada deb baholashimiz mumkin va har yili o'rtacha nechta ixtiro patentlanadi? Rahmat savolingiz uchun zilola. Haqiqatan ham intellektual mulk deganda birinchi navbatda biz ixtironi va mualliflik huquq obyektlarini tushunishimiz kerak. Mana shu nimaga tayyorlanish jarayonida statistikaga ham qiziqib ko'rgan edik. Mana 2019 yilda mamlakatimizda 378 ta ixtiroga patent berilgan. 2019 yilda bu rasmiy ma'lumotlarda olingan, rasmiy hisobotda berilgan 378 ta ixtiroga patent berilgan. Mana shu o'sish bu oldingi, ya'ni 2018 va undan oldingi davrlarga nisbatan ancha yuqori foizni tashkil qilmoqda. Lekin umumiy jihatdan qaraganda bu afsuski past ko'rsatkich sifatida baholashimiz mumkin. Endilikda agarda mana shu hisobotlar qiziq jihatlariga alohida to'xtalib o'tib ketmoqchi edim. Endi ixtiro mamlakatda ixtirochilikni rivojlantirish bilan bog'liq masalalarga ham to'xtalsak, bu yerda mana shu 378 ta ixtironi kesim o'rganilganda hududlar kesimida topshirish bilan bog'liq Toshkent shahri, Toshkent viloyati hamda Farg'ona vodiysi viloyatlari yetakchilik qilmoqda. Ya'ni jami o'sha patent olingan ixtirolarni 50%dan yuqorisi mana shu 5 ta hududiy birlikka to'g'ri kelmoqda. Bu ham bir qaysidir ma'noda og'riqli masala, ya'ni qolgan hududlar bilan bog'liq masala albatta. Yoki deylik, mana shu yana bitta qiziq jihat shundaki, 2019 yilda mana shu berilgan ixtirolardan 52% bu xorijiy talabnoma topshiruvchilar tomonidan topshirilgan va bunda asosan birinchi o'rinda bu AQSh, Germaniya, Hindiston davlatlari yetakchilik qilmoqda ekan. Umuman olganda albatta ko'rsatkich u darajada yuqori deb bo'lmaydi. Umuman olganda ixtiro bilan bog'liq masalalarda mana yuqorida aytdik 378 ta, 2018 yilda esa bu 219 tagi bo'lgan. Ko'rib turibsizki, 70%dan ortiqi yuqori darajaga o'sishni tashkil qilmoqda. Albatta, bu o'sish tendensiyasi bo'lgani yaxshi. Endi yana bitta masala borki, biz o'sha Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lganimizda, aynan ushbu sohadagi tajriba orttirish doirasida ular shunday bir statistikani keltirgan ediki, ya'ni bilamiz, yuqori ko'rsatkichga ega ularda ixtiroga doir patentga o'sha talabnoma topshirish, umuman patent olish bilan bog'liq jarayonlar 80% ixtiroyimiz ishlamaydi degan. Ya'ni olingan patent ishlamasdan hali unga jamiyat to'g'ri javob bera olmaydi yoki ixtiro hali o'sha jamiyatga mos emas, shunaqangi bir fikrda aytishganda aytmoqchi bo'lganimki, bizda mana shu olingan ixtirolarni hammasi ham albatta ertaga amaliyotda ishlab ketadi degan fikr emas. Shu nuqtai nazardan ham agar mana shu jihatni ham biz nima deydi chiqarib tashlaydigan bo'lsak, juda ham past ko'rsatkichni ko'rishimiz mumkin. Keyin yana bitta bir jihatlardan bittasi, endi buni biz salbiy ma'noda deymizmi? Bilamiz, bugungi kunda mana shu agarda ixtiroga patentingiz bo'lsa, ilmiy daraja berish bilan bog'liq davlat tomonidan rag'batlantiriladi. Afsuski, ko'p holatlarda o'sha yaratilayotgan aynan ixtiro yo'nalishidagi obyektlar ko'proq shu maqsadlarni ko'zlab amalga oshirilmoqda. Lekin undagi eng asosiy maqsad bu uni tijoratlashtirish bo'lishi kerak. Ya'ni muallif unga manfaatdor bo'lishi kerak. Yaratilgan intellektual mulk obyektidan hali yuqorida aytganimizdek ham mayli birinchi navbatda muallif sifatida albatta tan olishimiz kerak, o'zi bo'lishi kerak. Ya'ni mutlaq huquq egasi sifatida o'zi ertaga daromad olishi kerak. Undan kimlargadir o'sha huquqlarini o'tkazish, litsenziya shartnomalari deymiz, boshqa shu bilan birgalikda albatta jamiyat ham manfaatdor bo'lishi kerak degan fikrdaman. Aynan intervyuga tayyorlanish jarayonida men ham statistikalarni ko'rib chiqdimda. Xitoy va AQSh davlatlari ixtirochilik bo'yicha yetakchi o'rinlarda turishar ekan. Hatto Xitoyning o'zida o'tgan yili 60 mingdan ortiq, AQShda 60 mingga yaqin ixtiro xalqaro huquqiy himoya olish uchun talabgor bo'lgan. Aynan bu davlatlar qanaqa qilib bu darajada ixtiroga yuqori ahamiyat berishga erishgan. Aynan bu darajadagi ixtirochilik darajasining o'sishi nimalarga bog'liq va O'zbekiston ulardan nimanidir o'rganishi mumkinmi, qaysidir tajribani? Haqiqatan ham mana
xalqaro dediz, ya'ni xalqaro ro'yxatni o'tkazish bilan bog'liq. To'g'ri, bu borada albatta Xitoy bilan Amerika Qo'shma Shtatlarini alohida aytishimiz lozim. Yana bitta qiziq statistika, ya'ni bu ingliz tilidan talaffuzda olganda patent cooperation treaty deyishadi, ya'ni patent hamkorlik shartnomasi, bu PCT deb ham nomlaymiz, ya'ni o'sha xalqaro tartibda ixtirolarni ro'yxatdan o'tkazish bilan bog'liq tizim, alohida bir tizim. Mana o'tgan yili o'sha 2020 yilda pandemiya sharoitida bilamiz, ko'plab davlatlarda har xil tendensiya yuz berdi. Patentga talabnoma topshirish pasayishi, ko'tarilgan jarayonlar ham bor. Qiziq tomoni, masalan, o'sha PCT tizimini, ya'ni xalqaro patentni ro'yxatdan o'tkazishda bilamiz, butun jahon intellektual mulk tashkiloti ma'muriy boshqaruvi asosida ostida yuritiladi bu. Xitoyda o'zi 50% yuqorini tashkil qilibdi. Ya'ni butun dunyo reytingida haqiqatan ham yuqori jarayon. Endi O'zbekistondagi holatga aytadigan bo'lsak, men o'ylaymanki, birinchi navbatda bu rag'batni yetarli darajada emasligi o'sha ixtirochilarga. Biz endi ixtirochi deganda ko'pincha tushunamiz faqatgina o'sha fanlar akademiyasi tizimidagi yoki maxsus biron-bir ilmiy tadqiqot institutlaridagi o'sha izlanuvchilar, olimlar yaratilishi kerak degan tushunamiz-da. Lekin masalan, o'sha siz aytyapsiz Xitoy. Xitoyda bu nima chegaralamaydi? Ya'ni aholini toifasini chegaralamaydi. U ziyoli bo'ladimi, ishsiz bo'lishi mumkin, o'qituvchi bo'lishi mumkin, biron bir davlat xizmatchisi bo'lishi mumkin, cheklanmaydi. Va men o'ylashimcha rag'batni yanada kuchaytirish. Agarda e'tibor qaratadigan bo'lsak, ixtirolar, foydali modellar va sanoat nomlari to'g'risidagi qonunimizni 33-moddasida adashmasam keltirilgan edi. Davlat deyilgan ixtirochilar, ya'ni mualliflar hamda undan foydalanuvchilarni rag'batlantirishga doir alohida norma ketgan. Ya'ni mana shu ixtiro egalari hamda undan foydalanuvchilarga davlat kredit va soliq siyosatini yuritishda imtiyozlar berilishi nazarda tutilgan. Afsuski, mana shu norma ham amaliyotda to'laqonli ishlagan, umuman ishlagan yo'q desak ham bo'ladi. Agarda biz mana shu kabi qonundagi ma'lum bir mexanizmlar bor, to'g'ri ishlata olsak, bu yaxshi bir nima bo'ladi. Ikkinchi masala, yuqorida aytdik, biz ko'proq urg'u beryapmiz himoya bilan bog'liq masalalarga. Himoya. Men o'ylashimcha ko'plab o'sha himoya bilan bog'liq masalalarda mualliflarda o'zida, umuman ixtirochilarda ishonch qolmaganligini ham bir baholasak ham bo'ladi shunda. Ya'ni o'zini yaratgan intellektual mulk obyektiga ertaga himoyalash bilan bog'liq masalada. Yana bitta tendensiyani aytib o'taylik shu jarayonda. Mana bilamiz, intellektual mulk agentligi aytdik, muhofaza edi. Lekin bugungi kunda agentlikning maqomi o'zgardi. Himoya vazifasini ham o'tayapti. O'sha tegishli normativ huquqiy hujjatlarga muvofiq endilikda agentlik bilamiz huquqiy himoyani ham amalga oshirib beryapti. Mualliflar yoki huquq egalari, patent egalarini huquqlarini himoya qilish nuqtai nazaridan. Demak, ushbu jarayonda himoya bilan bog'liq jarayonda endilikda bu nafaqat agentlikning vazifasi bo'lishi kerak. Bu bir qator o'sha huquqni muvofiq qiluvchi organlar bor. Masalan, bojxona organini aytishimiz lozimmi? Yoki deylik ichki ishlar idoralari yoki bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti. Ya'ni mana shu huquqni muvofiq qiluvchi va boshqa vakolatli organlarni ham bu boradagi mas'uliyatini, aynan himoyaga doir mas'uliyatini o'ylaymanki, amalga oshirish bilan bog'liq hisoblanadi. Tovar belgisida mana yaxshi bir ijobiy jihatlar ketdiki, yaqindagi o'sha prezident qarorida ham endilikda tovar belgilarining egalari yoki o'sha tovar kelib chiqqan joy nomlarini geografik ko'rsatkich deymiz-ku, yoki shu geografik ko'rsatkich kabi obyektlarni egalari o'zlarini o'sha belgilarini xorijda ro'yxatdan o'tkazishda davlat tomonidan ma'lum bir imtiyozlar berilishi ko'rsatib ketildi. Mana shu normativ huquqiy hujjatlar. O'ylaymanki, shu kabi imtiyozlarni ixtirolarga nisbatan ham qo'llash kerak. Va bu ham o'zini albatta ijobiy natijasini beradi. Va yana bitta muhim fakt, mana o'sha aytganimizdek tezkor ekspertiza jarayoni, bu albatta o'ylaymanki eng ko'p bizda o'sha patent egalari, umuman intellektual mulk subyektlari orasida menimcha e'tiroz aynan ixtirochilarda ko'proq, ya'ni ixtiro yo'nalishida, ya'ni ularda asosiy e'tirozi o'zlari topshirgan talabnomalarni ro'yxatdan o'tkazishni uzoq muddatligi bilan xarakterlanadi bu jarayonda. Endi bunga turli xil omillar ta'sir ko'rsatishi mumkin. O'ylaymanki, mana shu tezkor ekspertiza ham ularni ushbu nima deydi, bildirayotgan fikrlarini oqlash bilan birgalikda ularga yengillik yaratishga qaratilgan. Ya'ni har qanday holatda ham mana shu qilinayotgan islohotlar yengillikka qaratilgan. Shu nuqtai nazardan o'ylaymanki, mana shu jihatlar, ya'ni rag'bat, himoya hamda davlat tomonidan alohida bir muhofazaga olish bilan jarayonlarni yengillashtirish, mana shu uchta asosiy mezonni sanab o'tishimiz lozim. Hozir aytib o'tdingiz, boshqa davlatlarda ixtirochi faqat olim bo'lmasligi mumkin, masalan, oddiy odam bo'lishi mumkin, o'qituvchi yoki umuman oliy ma'lumotga ega bo'lmagan odam ham bo'lishi mumkin.
Bunaqa ixtirochilar O'zbekistonda ham bor. Biz ham amaliyotda duch kelamiz, ko'ramiz. Nimadir foydali narsani yaratgan bo'lishi mumkin, lekin uni qanaqa qilib formulasini yozishni bilmaydi yoki qanaqa qilib murojaat qilishni bilmaydi. Shunaqa holatlar ham bo'ladimi? Ya'ni yaxshi narsa ixtiro qilgan, lekin o'zining ixtirosini ilmiy asoslab bera olmaganligi uchun hech qanaqa huquqiy muhofazaga ega bo'la olmagan, patent ola olmagan ixtirochilar ham bormi? Va shunaqa holatlarda qanaqa yo'l tutiladi? Ularga yordam beriladimi? Haqiqatan ham o'zi mana intellektual mulkni yaratuvchisi bo'ladi. Endi xohlaymizmi yo'qmi, har bitta narsa qoidasi bo'ladi, o'zini rasmiylashtirish jarayoni bo'ladi. Patent olganingizdan keyin uni o'ziga rasmiylashtirish jarayonlari bor. Masalan, o'sha ixtiroda deylik tavsifi bo'ladi, formulasi, chizmasi deymiz, referati kabi hujjatlar bo'ladi. Hali ko'pincha ixtirochilar voy deydi, shuncha og'ir jarayon ekan, ko'p hujjatlar talab qilinar ekan deb qo'l siltab ketish holatlari ham bo'ladi. Vaholanki xohlaymizmi yo'q, bu mana shu buni endi nima deydi, rus tilida aytgan protsedura deymiz, o'zini bir rasmiyatchiligi. Sababi ertaga bu yig'ilgan hujjatlar o'sha tegishli tartibda arxivlarda saqlanadi. Tegishli tartibda mana shu hujjatlardan ko'ringan holda o'sha mana ixtiro talablari bor, yangiligi deymiz, sanoatda qo'llanilishi deymiz, ixtiro darajasi shulardan kelib chiqqan holda baholanadi. Shu nuqtai nazardan aytganda haqiqatan ham bu ancha muammoli masala. Ko'p ixtirochilar o'zlari buni nima qila olmaydi, lekin ushbu holatda mana ilgari bo'lgan ediki, ilmiy tadqiqot institutlari, xususan oliy ta'lim muassasalarida aynan patentshunos degan lavozim bo'lgan. Patentshunos lavozimining asosiy vazifasi bu o'sha yaratilgan intellektual mulk obyektini ixtiroch tomonidan uni o'sha yuqorida aytganimizdek, hali bir qolipga solib berishdan iborat bo'lgan. Mana shu qolipga solingandan keyin u topshirib bergan. Vazifasi shundan, rasmiyatchilikka ixtirochi o'zini ixtirosini amalga oshirgan. Ko'p ixtirochilar bunga tushunmaydi. Endi amaliyotda qaraydigan bo'lsak, ko'p haqiqatan ham. Masalan, biz aytamiz, ixtiroga doir talabnomani patent olish davriyligi, masalan, uzoq o'rtacha bir hisoblaganda bugungi kunda amaliyotda 3-4 yil tashkil qilyapti. Bu haqiqatan ham katta ko'rsatkichdi. Sababi bugungi kunda jamiyat ham tez rivojlanyapti, fan texnologiya ham tez rivojlanyapti. Ya'ni siz bir 5 yil oldinga yaratgan ixtiroingiz bugungi kunda ehtimol уже unga ehtiyoj yo'qlik bo'lishi mumkin yoki u muomaladan chiqib ketishi mumkin. Shu kabi holatlar bor. Demak, shu nuqtai nazardan ham bu yerda aynan uni muddatlari bilan bog'liq masalaga alohida to'xtalish kerak va mana shu hujjatlarni to'g'ri rasmiylashtirish muhim o'rin tutar ekan. O'zimga agarda biz qonun bo'yicha qaraydigan bo'lsak, ya'ni o'sha O'zbekiston Respublikasining ixtirolar, foydali modellar va sanoat namunalari to'g'risidagi qonuniga e'tibor qaraydigan bo'lsak, ya'ni undagi jarayonlar bo'yicha siz 2 yilga yetmay patent olishingiz kerak bo'ladi qonundagi norma bo'yicha. Ya'ni o'sha konvensiyaning ustuvorligi bor, boshqa hozirgi amaldagi norma bo'yicha. Lekin shu mana shu mualliflar, patent egalari, ixtirochilar tomonidan hujjatlarni rasmiylashtirish bilan bog'liq jarayonlarni to'liqonli bir amalga oshirishdagi hujjatlarni to'g'ri to'ldirolmasligi, to'g'ri rasmiylashtira olmasliklari shu kabi turli xil muddatlarni uzayishiga olib keladi va boshqa bir sabablarni keltirib chiqarish mumkin. Ertaga noqonuniy foydalanish holati deymizmi va hokazo. Yana bitta bir muhim masalalardan bittasi deb o'ylayman albatta. Masalan, bugungi kunda o'sha ixtiroga talabnoma topshirish bilan bog'liq, nafaqat uni rasmiylashtirish bilan bog'liq jarayonlarda, balki o'sha o'zi agarda qonunlarimizga to'g'ri qaratadigan bo'lsa, biron bir tarzda biron cheklov yo'q, lekin amaliyotda ko'proq o'sha rus tilida talabnoma topshirish bilan bog'liq jarayonlar bor amaliyotda. Ko'pincha o'sha talabnoma topshiruvchilar o'sha rus tilida to'ldirish bilan bog'liq, ya'ni o'sha tegishli hujjatlarini, tavsifi, formulasi bo'ladimi, boshqa intellektual mulk, ya'ni ixtiroga doir hujjatlarni topshirish bilan bog'liq, o'sha rus tilida topshirish bilan bog'liq jarayonlar ham qaysidir ma'noda o'ylaymanki, to'sqinlik qilishi ham mumkin-da. Ya'ni o'sha bugungi kunda o'sha o'zbek tilidagi to'liq bir ish yurituvi bilan bog'liq jarayonlarni yo'lga qo'yish ham o'ylaymanki bir maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lar edi. Mana intellektual mulk agentligida yaxshi bir tajriba yo'lga qo'yilganki, agarda tushunmasa, deylik, so'rov yuborildi, ixtiroiy darajasini aniqlash bo'yicha o'sha patentga topshirilgan talabnomaga nisbatan, demak, ushbu jarayonda mana shu ixtirochini chaqirgan holda o'zaro o'sha ekspertiza deymiz, ya'ni ixtirolar bilan bog'liq jarayonda mana shu ekspertiza jarayonlarini u bilan bevosita maslahatlashgan holda amalga oshirish. Ya'ni unga ko'proq endi tendensiya ketyaptiki, tushuntirish berish, ko'maklashish, uni mana shu hujjatlarni rasmiylashtirishda
tendensiya ketyapti. Bu albatta bir ijobiy holat deb o'ylayman. Endi bundan tashqari albatta tan olishimiz kerak, bu yerda ta'limda o'rni katta. Ya'ni bugungi kunda Intellektual mulk agentligini o'sha rasmiy veb-saytiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 60 dan ortiq patent vakili, 60 ga yaqin patent vakili nomi keltirilgan bo'lsa, biroq masalan, ixtirolar bo'yicha murojaat kelib qoladi, patent vakili topisha olmaydi ixtirolar bo'yicha. Ya'ni bu ham ancha bir nozik masala. Patent vakiliga o'z umumiyatda mamlakatimizda murojaat qilish bilan bog'liq ko'rsatkichlarda o'zi past. Lekin aynan ixtiro bilan bog'liq patent vakillarini sonini kamligi, ularning o'sha malaka darajasi bilan bog'liq masala yana bir og'riqli masala. Shu nuqtai nazardan ta'limda alohida ta'kidladik. Mana 2018-yildan buyon Toshkent davlat yuridik universitetida aynan intellektual mulk huquqi bo'yicha kafedra faoliyat yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari mana aynan magistratura yo'nalishi tatbiq qilindi. Ya'ni mana xususan universitetning 3-4 kurslarida aynan intellektual mulk bilan bog'liq alohida o'quv dasturlari amalga oshirilmoqda, predmetlar o'tilyapti. Maqsadimiz endilikda o'sha nafaqat tovar belgilari bilan bog'liq, ya'ni umuman biz tovar belgisi ko'proqda boshqa intellektual mulk obyektlariga nisbatan, balki ixtirolar bilan bog'liq yo'nalishda ham mutaxassislarni chiqarish asosiy vazifamiz deb belgilab olganmiz. Va bu yerda birinchi navbatda ularning huquqiy bilimlarini shakllantirish o'ylaymanki, qolgan jihatlariga qaraganda birmuncha ahamiyatli ustuvorlik kasb etadi deb o'ylayman. Umuman hozir O'zbekistonda intellektual mulk bilan bog'liq, intellektual mulk huquqi bilan bog'liq jarayonlarni aytib o'tdik va aynan eng ko'p intellektual mulk huquqi buzilayotgan intellektual mulk obyektlari qaysilar bo'lyapti hozir? Endi amaliyotda agarda bunga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bugungi kunda so'zsiz muallifligi turdosh huquqlar bilan yo'nalishlarda ko'p. Undan keyin esa tovar belgilari asosiy ahamiyatga ega. Mualliflik huquqi bilamizki, mana bular qonunga ko'ra ro'yxatdan o'tkazmasdan muhofaza qilinishi belgilangan, muallifning o'zi tomonidan. Umuman masalan, bugungi kunda mualliflik huquqi eng daromadli sohaga aylanib qolganda, masalan, birgina statistikani to'xtalib o'tmoqchi edim, bir qator statistikalar bilan nima qilgan edim, agar ruxsat bersalaring to'xtalib. Masalan, butun jahon intellektual mulk tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra, o'sha mashhur kino qahramonlari va o'quv ilmiy nashrlardan foydalanish huquqiga litsenziya olish natijasida tegishli, ya'ni 17 davlatni sanab o'tgan bu yerda, mana shu davlatlarning daromadi 64.1 milliard dollarni tashkil qilyapti 2019-yilda. Bu juda katta ko'rsatkich. Yoki yana bir jihat. Endi xohlaymizmi yo'q, biz mana shu davlatlar tajribasini ko'rishimiz kerak bo'ladi. Ushbu yo'nalishda amalga oshiryapmizmi islohotlarni. 2017-yilda mualliflik huquqi barcha yo'nalishlarni, ya'ni AQSh yalpi ichki mahsulotga qo'shgan hissasi bu 2.2 trillion dollarni tashkil qilyapti va yalpi ichki mahsulotni deyarli 12% tashkil qilyapti. E'tiborli jihati, ushbu yilda AQShning iqtisodiyotining o'sishi 2.21% tashkil qilyapti, lekin mualliflik huquqidan kelayotgan daromadlarning o'sishi esa 5.23% tashkil qilyapti. Bu juda katta ko'rsatkich. Shu nuqtai nazardan ham bugungi kunda mualliflik huquqida ko'p mana yana o'sha nimaga qaytamiz, mana o'sha COVID pandemiyasi sharoitida, ya'ni biz ko'rdikki, bir qator ijrochilar bilamiz, asosan daromad nimadan edi? To'y hashamlardan yoki turli xil konsertlardan edi, to'g'rimi? Ko'plari ishonsangiz, masalan, o'sha YouTube tarmog'iga o'tib olishdi. Qarasa, o'sha YouTube tarmog'ida bemalol o'sha daromad topsa bo'lar ekan, monetizatsiya qilsa bo'lar ekan o'zlarini nimalarini. Bunga ko'plab nimalarni ko'rdik, amaliyotda ko'rdik. Ya'ni mualliflik huquqida ko'p, shu nuqtai nazardan ham mualliflik huquqi birinchidan aytganimizdek ro'yxatdan o'tkazilmaydi. Endi mualliflik huquqida ko'pligida yana bitta muhim bir jihati borki, mualliflik huquqida mualliflarni o'zlari huquqlarini himoya qilish bilan bog'liq masala ham ancha og'riqli masalada. Ko'plar talab qila olmaydi. Ularda mualliflik huquq bo'yicha yoki deyarli tushunchani o'zi yo'q, yoki undan foydalanish bilan bog'liq. Ya'ni huquqni o'zi bor, undan keyingi jarayon esa foydalanish bilan bog'liq jarayonlar. Shartnoma tuzgan holda yoki boshqacha bir tartibda ruxsat bergan holda, shu kabi jihatlarga ham alohida to'xtalish kerak. Ikkinchi yo'nalish esa tovar belgilari. Bu masalan, o'ylaymanki, masalan, mamlakatimizda yuqorida aytdim, mana 10 mingdan ortiq butun intellektual mulk obyektlari talabnoma tushirilgan, topshirilgan, deyarli shundan yarmini tovar belgisi tashkil qiladi. Katta ko'rsatkich. Endi bu nimadan darak beradi? Albatta, O'zbekistonda tadbirkorlik faoliyati bilan bog'liq jarayonlar o'sayotganligi bilan dalolat beradi. Ixtiroda ko'rdik, past. Ixtiro bilan bog'liq jarayonlarda. Masalan, Yaponiyani oladigan bo'lsak, Yaponiyada shunaqa ekanki, aksincha holatni ko'ramiz. Ularda ixtiroga talabnoma ko'p.
Shu ham davlatning iqtisodiy rivojlanganligi, sanoatini qudratidan dalolat beradi. Endi tovar belgisida afsuski ko'p holatlarda ishlab chiqaruvchilar tomonidan ko'pincha bu mahalliy ishlab chiqaruvchilarimiz tomonidan o'sha mashhur bo'lgan brendlardan foydalanib yoki o'shalarni asosida o'zlarini mahsulot yoki xizmatlarini ishlab chiqarish yoki ko'rsatish uchrab turibdi. Afsuski o'sha deylik mustaqil ravishda harakat qilishmayapti. Ya'ni tezroq bozorda egallash, tezroq iste'molchilar orasiga kirib borish nuqtai nazaridan biron bir mashhur bo'lgan brendnidan foydalangan holda o'zini mahsulotlarini ishlab chiqarishlar holatlari ko'p. Umumiyanda bu bugungi kunda mana tovar belgisiga qarshi, ya'ni noqonuniy foydalanish holatlariga qarshi mana agentlik tomonidan kontrafaktsiz oyligi tashkil qilindi. Umuman yaxshi bir nimalar ketyapti. Demak, mana shu O'zbekistonda aytishimiz lozimki, ko'proq amaliyotda aynan mualliflik huquqi yo'nalishdi va turdosh huquqlar ham albatta, masalan, ijro fonogrammalar tomonidan ikkinchisi bu o'sha tovar belgilari yo'nalishida ko'plab uchrab turganini ko'rishimiz mumkin. Mualliflik huquqi ko'plab buzilyapti deb aytdingiz. Aynan shu jurnalistlar, blogerlar tayyorlagan mahsulotlarni o'zlashtirib olish holatlari ham ko'p uchraydi-da. Hozir ijtimoiy tarmoqlar orqali bevosita tijorat qiladigan Telegram kanallari yoki turli Instagram sahifalari orqali biznes qiladigan blogerlar ham ko'payib ketgan. Aytaylik, kimdir mehnat qilib material tayyorladi. Ko'pincha bu video materiallar bilan bog'liq. Olishadi kanal o'zlarini kanaliga, shunchaki hatto kunuz mahsulotlarini ham shunaqa qilishgan holatlar ko'p uchrab turadi. Videoni logosini kesib, shunchaki qo'yib yuborishadi. Videoni qo'yish orqali o'zini obunachilarini yig'adi va obunachilarini yig'ish orqali foyda oladi. Demak, aynan bu holatda ham mualliflik va turdosh huquqlar buzilyapti. Haqiqatan ham bugungi kunda aytdik, mana virtual olamga ko'chib bo'lgandek, bari ko'pchilik xohlaymizmi yo'qmi, daromad shundan qilyapti, shu orqali kun kechiryapti. Haqiqatan ham ko'p holatlar, masalan, yaqinda bir bo'lgan tajriba amaliyotda, bir o'sha mashhur elimiz ardog'idagi bir xonandani nomidan foydalangan holda Telegram kanali ochilgan bir shaxs tomonidan va siz aytmoqchi daromad olib turgan, ma'lum bir vaqtda unda daromad olib turgan va tegishli choralar ko'rildi. Endi bu borada ancha og'riqli masala. Bu yerda nafaqat bitta organ, boshqa vakolatli organlarda ham harakati kerak. Xususan aytishimiz lozimki, masalan, O'zkom nazorat deymiz, ya'ni aloqa axborotlashtirish telekommunikatsiya sohasida davlat inspeksiyasi mavjud. Mana shu inspeksiya aynan internet tarmog'ida mualliflik huquqlarini himoya qilish hamda dasturiy ta'minot mahsulotlaridan noqonuniy foydalanish holatlariga qarshi kurashish bo'yicha vakolat berilgan. Yoki deylik, masalan, Ichki ishlar vazirligi tizimida kiber xavfsizlik markazi faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lib, mana shu ikkita bugungi kundagi vakolatli organ aynan internet tarmog'ida mualliflik huquqlarini va turdosh huquqlarini himoya qilish bo'yicha ishlarni amalga oshirmoqda. Endi bu aytganimizdek qonun buzilish holati, albatta bu deylik muallif bo'ladimi yoki huquq egasi bo'ladimi, mana shu siz aytmoqchi bo'lgan kontentga yoki belgiga ega bo'lgan shaxs albatta to'g'ridan to'g'ri ravishda o'sha huquq buzayotgan shaxsni bilsa, unga murojaat qilish huquqiga ega yoki deylik biron bir natijaga erisha olmadimi qonun bo'yicha, o'z navbatida mana shu yuqorida aytib o'tganlarimizdek vakolatli organlarga ham murojaat qilish huquqiga ega, cheklanmagan uni huquqlari. Endi shu bilan birgalikda aytishimiz lozimki, ushbu sohadagi javobgarlik masalasi ham ancha og'riqli. O'zim olganda javobgarlik bu oxirgi jarayon bo'lishi kerakda, javobgarlik bilan bog'liq masala. Endilikda mana javobgarlikni ham o'ylaymanki, qonunchiligimizda aniq bir belgilash masalasi ham bo'lishi kerak. Masalan, o'sha elektron hisoblash mashinalari va ma'lumotlar bazalarining huquqiy muhofazasi to'g'risidagi qonunda muallifga va huquq egasiga yetkazilgan zarar uchun tovon miqdori belgilangan. Ya'ni o'ziga yetkazilgan zararni talab qilish huquqidagi ma'lum bir o'sha moddiy pul, moddiy nimani deylik muallifga undiriladigan summani shkalasi belgilangan. Endi shuni o'ylaymanki, qolgan intellektual mulk obyektlari to'g'risidagi qonunlarga ham kiritish. Bu ham muallifda bir rag'bat bo'ladi. Ertaga nizoli holatlarda yoki deylik mana shu sud tomonidan biron bir qarorni chiqarishdi, o'ylaymanki, mana shu normalarga tayangan holda chiqarilishi ancha bir maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman.
Yaqinda Asahi uz asoschisi Firuza Alayev ham o'zini ijtimoiy tarmoqdagi sahifalariga murojaatini joyladi. Nashriyotga tegishli bo'lgan mualliflik huquqlari bevosita anchadan beri buzib kelinayotganligini, kitoblarni kontrafakt nusxalari yaratilayotganligi ustidan Intellektual mulk agentligiga murojaat qilganligi haqida gapirib o'tdi va bu mavzu mualliflik huquqlarini himoya qilish og'riqli ekanligini ham qayd etib o'tgan. Aynan mana shu holatda kitoblarni mualliflik huquqiga ega bo'lgan nashriyotni mualliflik huquqlarini buzish uchun jazo choralari qanaqa bo'ladi va bu yetarlimi, masalan, keyingi marta qonunbuzarlikni sodir qilmaslik uchun yetarli bo'ladimi? Haqiqatan ham yaqinda ko'rdik, bu Feruz Aliyev tomonidan, ya'ni Asahi o'z loyihasining rahbari tomonidan. O'z umuman olganda Feruz Aliyev bilan biz 2018da nima qilgan edik, ya'ni birinchi marta ko'rishganmiz, o'sha kitob taqdimotiga chaqirgan edi. Adashmasam, Da Vinci siri asarini kitob nimasiga o'zbek tilidagi tarjima asarini nimasiga chaqirgan edi, Den Brown qalamiga emas. O'shanda so'ragan edim o'zim shaxsan o'zidan, ya'ni aynan mualliflik huquq bilan bog'liq masala qanaqa bo'ldi, rozilik olish. U aytgan edi, haqiqatan ham rozilik olganligini ko'rsatib bergan edi. Umuman olganda bu ijobiy jihat baholashimiz lozim. Bunaqangi bir loyihalar umuman mualliflik huquqiga hurmatni shakllantirishda muhim bir jarayon bo'ladi. Kechagi jarayonda agar mana ijtimoiy tarmoqlarda tarqagan jarayonni ko'radigan bo'lsak, haqiqatan ham bir achinarli holat ham desak bo'ladi. Ya'ni bu nimaga olib keladi? Bu yaxshi bir faoliyat ko'rsatayotgan, birinchidan mualliflik huquqini buzish olib kelyapti bu yerda. Ya'ni o'sha tarjimani qilyaptimi o'zbek tiliga. Endi qonun bo'yicha bilamiz, tarjimaga egalik mana shu tarjima qilgan asarni o'zida bo'ladi, tarjimonda bo'ladi huquq. Ya'ni ushbu tildan tarjima qilmoqchi bo'lsa, ya'ni ushbu tilda nima qilmoqchi bo'lsa, va birinchidan mualliflik huquqlarini buzyapti, ikkinchidan endi bir tadbirkorlik faoliyatini ko'rsatayotgan shaxsga nisbatan uni faoliyatini erkin tarzda olib borayotgan to'sqinlik qilyapti. Ya'ni o'sha yuqorida aytganimizdek, o'zi xohlagan daromadni ola olmayapti. Endi haqiqatan ham o'zimga olganda biz e'tibor qaratadigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasini Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksimizga ilk marotaba 2019-yilda mualliflik va turdosh huquqlarni buzganlik uchun javobgarlik kiritilgan. Endi aytishimiz lozimki, ushbu kiritilgan moddadagi o'zgarishlardagi sanksiyani bugungi kunda yetarli deb bo'lmaydi. Sanksiya miqdorlari, ya'ni shtraf, jarima keltirilgan mana shu moddada 177 prim 1 deb nomlaymiz. Mana shu moddada demak jarima jazosi keltirilgan va o'ylaymanki bu yetarli darajada emas. Undan tashqari mana agarda biz jinoyat kodeksini ko'radigan bo'lsak, bu yerda jinoyat kodeksida ko'proq shaxsiy nomilki huquqlar nuqtai nazaridan qaralgan, ya'ni ham mualliflikka majburlash va mualliflikni o'zlashtirish bilan bog'liq, ya'ni shaxsiy nomilki huquqlar, mulkiy huquqlar bilan bog'liq jarayonlar esa jinoiy huquq jinoyat kodeksida, jinoyat qonunchiligida to'liq aksini topmagan. Shu nuqtai nazardan o'ylaymanki, vaqt yetib keldi aynan O'zbekiston Respublikasining jinoyat kodeksiga ham aynan o'sha mualliflik huquqlarini buzganlik uchun tegishli tartibli javobgarlik chorasini qaytadan ko'rib chiqish bilan bog'liq masala. Va o'ylaymanki, mana shu jazoni kuchaytirilishi qaysidir ma'noda ertaga huquq buzar qilayotgan shaxsdan uni harakatlarni tiyilishiga olib keladi. Ya'ni bir marta harakat qildimi, jazosini oldimi, ikkinchi marotaba ushbu harakatni qilmoqchi bo'lganda o'ylab qoladi. Oxirgi savol, umuman hozir O'zbekistonda intellektual mulk muhofazasi va himoyasi bilan bog'liq asosiy 3 ta muammo sifatida nimalarni sanagan bo'lardingiz va siz ularga qanaqa yechim taklif qila olasiz? Savolingiz uchun rahmat, haqiqatan ham. Endi bu yerda ko'plab jihatlarga to'xtalib o'tib ketsak bo'ladi, ya'ni muammolar, ularning yechimlari bilan bog'liq masalalarda. Birinchi navbatda intellektual mulkka biz yuqorida aytdik, jamiyatda birinchi navbatda o'sha huquq egalarida, mualliflarda yoki undan foydalanuvchilarda unga nisbatan alohida bir qiymat sifatida qarash bilan bog'liq mezonlarni uyg'otish. Ya'ni biz mana yuqorida bir qator statistikalar keltirib o'tdim. Afsuski bizda bunaqangi statistikalar yuritilmaydi. Masalan, intellektual mulk O'zbekistonda iqtisodiyotida qancha foizni o'rnini egallab turibdi, muallif qancha daromad topyapti yoki xorijda o'zbekistonlik ixtirochi deymizmi, mualliflik huquqi subyekti deymizmi, ularni asarlaridan, ixtirolaridan foydalanganligi uchun qancha daromad olyapti, bu kabi afsuski statistika yo'q. Ya'ni biz
Birinchi muammo aynan mana shu intellektual mulkni, buni ham alohida bir bozor iqtisodiyotini bir qiymat sifatida, alohida mezon sifatida, ya'ni aktiv sifatida har bitta o'sha bu davlat boshqaruv organlari bo'ladimi yoki endi bu ko'proq xususiy sektorda aytamiz albatta, ya'ni xususiy sektorlar buni alohida bir nima sifatida ko'rish. Bir jihati borki, masalan, Singapurda shunaqa ekanki, intellektual mulk obyektini garovga qo'ygan holda siz bankdan bemalol kredit olasiz. Ya'ni bu ijobiy jihat sifatida qarashadi, ya'ni bu mulk sifatida, daromad manbai sifatida qaralyapti-da bu yerda. O'ylaymanki, shu kabi jihatlarni yoritishimiz kerak. Bu birinchi galdagi asosiy vazifa. Endi ikkinchisi bu o'ylaymanki, bu xohlaymizmi yo'qmi, mualliflik huquqini yaratuvchisini aytdik. Huquqni anglash bo'yicha ularda huquqiy tushunchani va madaniyatni shakllantirish. Ya'ni birinchi navbatda agar muallif o'zi harakat qilmasa, bu yoqdagi qilinayotgan, ya'ni davlat boshqaruv organlari tomonidanmi yoki jamiyat tomonidan qilinayotgan harakatlar o'zining samarasini bermay qolishi mumkin. Uchinchisi bu o'sha qonunlarda belgilangan, intellektual mulk sohasidagi mamlakatimiz qonunlarida belgilangan normalarda, huquqiy normalarni to'la amalga oshirish. Ya'ni yuqorida aytib o'tdim, fikrimiz intervyuimiz doirasida o'sha ali soliq va kredit siyosati bilan bog'liq imtiyozlarni berish. Bo'ldi, endi ular berish kerak. O'sha mualliflar bundan foydalansin. Natijada u nima qiladi? Yanada yaxshiroq asar yaratishga, yanada yaxshiroq bir ixtironi yaratishga harakat qiladi. Ya'ni bilyapti, o'sha orqali daromad topyapti. Bir xil ani o'sha jahon kinolariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, daromad manbai intellektual mulkdan ko'pda, bunaqangi misollar ko'p keltirishimiz mumkin. Kinofilmlarda ko'rganmiz, o'sha muallif faqatgina bitta asar yozib qo'ygan yoki bir necha o'sha tasviriy san'at asari bor, bo'ldi, shundan daromad ko'radi. Ya'ni ishongan nimasi bor uni. Ya'ni bozor qiymati sifatida ko'rilyapti. Ya'ni tushuncha bor-da. G'arb davlatlarida umuman rivojlangan, masalan, Yaponiya, Xitoy deymizmi, qolaversa bir qator o'sha davlatlarda nafaqat intellektual mulk bilan sohani vakillari yoki ta'lim muassasalari tegishli, masalan, kafedra faoliyat bo'lishi mumkin yoki talaba bo'lishi mumkin shug'lan. Balki o'sha ixtirochi, o'sha musiqachi, bastakor, shoir, bularda hammasida tushuncha bor. Ya'ni ular o'zlarining bilimlarini oshirib boradi. Biladi, ertaga ushbu sohani mahkam ishlay olsa, ya'ni intellektual mulkni asosini, negizini topa olsa, biladiki, shu orqali o'zini nima o'sha ro'zg'orini yurta oladi, daromad topadi, daromad manbayiga aylantirishligini biladi. Uchinchi jihat, demak, mana shu aynan qonunlarda belgilangan mexanizmlarni to'liq amalga oshirish. Javoblar uchun rahmat. O'ylaymizki, bu javoblar mualliflar uchun, umuman jamiyat uchun yoki intellektual mulk obyektini yarataman, ixtiro qilaman degan odamlar uchun foydali bo'ladi.